Har galgidek yuzlab chegirmalarni taqdim etgan holatda House Mobile bugungi kunda boshladi. Assalomu alaykum. Hurmatli obunachilar, har doimgidek noodatiy topilib bo'lmas darajada tiniq holatdagi telefonlar S24 Ultra'ni limon rangi juda ajoyib 512 talik, narxi esa $705. Siz aniq bu rangni ko'rmagansiz. Bu chunki limited edition, dunyoda sanoqliq ravishda chiqqan noyob, xotirasi ham shuncha kattaroq bo'lib chiqadi. Smartfonda xuddi shunaqa yorqin sariq rangda ideal holatda $520 Flip 6. Zamonamizning eng bardoshli smartfoni Flip 6 smartfoni va hozirgi paytda A32 5G narxi $135, M23 narxi $132. Men qo'limda eng so'nggi Honor X7B modelimizni siz uchun ishonchli hamroh bo'la oladi. Orqasida Sony charm Eco kojadan ishlangan smartfon, eksklyuzivniy smartfon, 6 ga 128 talik zaryadni hamma yo'g'i full box $130. Bunda atrofida CGC sertifikati, ya'ni tushib ketgan paytda buklanib yana o'z holatiga qaytib oladi va o'ta bardoshli dunyodagi eng kuchli smartfonlardan biri hisoblanadi. Bizda bugun noyob smartfon kirib keldi. Xiaomi 11T ni qo'ldan boy bermay yangi holatdagisi keldi. A+ segmentda Xiaomi 11T bizga anchadan buyon kelmay qo'ygan edi. Bu bizda 160 ga ham bor, lekin bu $199. Haqiqiy yangi holatda. Inshaalloh smartfonni olib, haqiqiy 11T olmoqchi bo'lgan insonlar baraka topadi. iPhone 16 Pro Max $1049 ga zo'r sostayanada. Desert Titanium hozir 1280 ga chiqib ketdi. Chunki mega rastamoshka bo'lib o'tyapti. Bundan oshib ketadi narxlar. Xudo xolasa narxlar arzon, yuqori sifatga ega. $290 ga S22 ning yangi holati islomiy green rangda, yangi sostayanada. $85 evaziga oddiy, moshniy 64 talik A13 siz uchun kerakli barcha imkoniyatni taqdim eta oladi. Ajoyib smartfon, qaranglar, jozibali uslubga ega va men sizlar uchun chegirma narxda bugun LG Velvetlarni taklif etaman. Qo'limda yonib ketaman deyapti. Ranglariga e'tibor beringlar. Hamma rasvetkalari borligini ta'kidlab o'tgan holatda bu smartfonlarimizni A- $130 dan boshlanadi, A+ $160 gacha boradi. Va men sizga ayta olaman, men taqdim etayotgan narxda, men taqdim etayotgan sifatda inshaalloh 99 ta magazinda narxini solishtirgan holatda hamma magazindan arzon narxda chiqarganmiz. Ayrim insonlar qimmat deb negativ yozishyapti. Iltimos sifatga ham e'tibor beringlar. To'g'ri, bizda siz izlagan arzon telefonlar bor. Bizning maqsad bu videoda faqatgina sifatli smartfonlarni ko'rsatib berishlik. Bu smartfonlarda ko'plab magazinlarda aylanib aniq topa olmaysiz. Men buni har kuni o'z tajribamdan o'tkazgan holatda gapiryapman. iPhone 8 Plus. Bu smartfon yangidek 64-100% $145 evaziga haqiqatda ideal sostayanada. iPhone 14 Pro 256 83% $535 evaziga qora rangda ideal sostayanada. 13 Pro Max ni родной 128 87%si $543 ga. Serra Blue rang bu iPhone tarixidagi eng go'zal va jozibali rang hisoblanadi. iPhone 14 Pro 256 83 yangidek holatda $489 evaziga. iPhone XS ni A+ varianti 64-88% $175 ga. Silver oq rangda ideal holatda. iPhone 11 Pro ni $215 ga faqatgina Face ID ishlamaydi, lekin turi tonlari bor ekranda ideal turibdi, qora rangda va siz azizlar uchun 256 90% zo'r sostayanada $399 ga 12 Pro Max A+ segmentda. O'zi bu $400 dan qimmat turadi. 128 talik varianti ham, bu 256 lisi. iPhone 11 ni No Face ID $169 ga yangidek oq rangda, ajoyib uslubda. Dunyoning eng yengil, eng kichik 5G smartfoni iPhone 12 mini, batareykasi 90 dan yuqori, 128 talik $210 ga. Bu smartfonlar sezilarli darajada do'konimizda ko'p edi. Biz buni sotib tugata olamiz deb o'ylamagan edik. Har kuni 12 mini keladi va o'zi do'kondan ko'payib ketgan edi. Yoz kelyapti, buni sezoni keldi va buni juda ham ko'pchilik suyib bizdan xarid qilyapti. Inshaalloh iPhone 12 mini oladigan paytda biz sizlarga 12 mini ni eng arzon narxda taqdim etamiz. iPhone 13 Pro Max ni 256 81% narxi esa $455 tashkil etayotgan ideal holatda, faqat ekran stiklo almashgan varianti ham. Bu arzonroq so'raganlarga Xiaomi 13 Ultra zamonamizning eng kuchli premium segmentdagi 13 Ultra modelimizni taklif etmoqchiman. 540-530 sotganda bugun $480 ga.
va zamonamizning eng so'nggi A36 modelini ishlatilinmagan yangisini sizlar uchun $291 juda ham arzon narxda taklif etaman. iPhone XS ni $140 chegirma narxda taklif etaman. Qora rangda, ideal sostoyanida. Poco X3 NFC yoqimli 6 ga 128 talik $119 yangi deya turgan varianti. Dunyoning bardoshli buklanuvchi smartfonlari Flip 3 modellarini $230 dan barcha ranglarini qulay narxlarda taklif etmoqchiman. Smartfonlar zo'r apparat va shu jumladan Flip 4larni esa ideal sostoyanida $265 dan A+ segmentda shunaqangi moviy osmon ranglarini taklif etaman. A35 ni A+ variantda $225 ga yangisi kelib qoldi. Olgan odam 100% baraka topadi. Sizga ham tavsiya etaman. iPhone 15 Pro Max ni 256 89% li $630 ga. iPhone 12 Pro ni 128 GB xotiraga ega, holati 86 100% radno $325 ga. Hattoki bizda 256 xotiralisini sizlar uchun $269 ham qilib beramiz. Holat a'lo holatda bo'ladi. 91% lisini 128 talisini $339 qilib beraman. Narxlar bilib turganlaringda rosa arzon. Bizda House Mobile'da E21 modellari kirib keldi. A+ segmentda va A- segmentda katta kolleksiyada hamma ranglari borligi A+larini $235 dan A-larini $175 gacha qilib beramiz. S22 Plus modellarimiz ham kirib keldi. Islomiy rangda, yumshoq binafsha rangda hojonalarga, ayollaringizga sovg'a uchun olib bermoqchi bo'lsangiz, inshaalloh bu smartfonlar bizda 5 xil rasvetkasi mavjudligi, oq, qora va noodatiy limited edition, ya'ni sanoqli chiqqan titanium grey ranglari ham bor. Va bu smartfonlar A+ $340 ni, A- esa 285, 275 gacha borligini ta'kidlab o'taman. Va Poco modellar bilasizlar, bu smartfonlar sizlar uchun tezlikni, mощностьni, ixchamlikni ta'minlab bera oladi. O'yinlarda o'zini zo'r tuta oladigan Poco X6 Pro Antutu Geekbench testlarini portlatib yubordi. Bu modelimiz narxi hozir yangisi narxi 350 ga ham yo'q. Buni esa $265 ga yangidek holatda taklif etaman. Bizda Samsung Note 10 modellarimiz kirib keldi. Ixcham, elegantni Note seriya katta bo'ladi, lekin bu kichik Note seriya. Buni narxi $200 dan A+ holatda yangi desastlanadi. Xudo xolasa, ushbu smartfonlarda eng qiziq narxlari birinchi filialda bo'ladi. Endi ayni damda birinchi filialdamiz va bu filialdagi chegirmalarni kutib olinglar. S24 Ultra $685 ga, natural titanium rangda, 512 talik yangida A+ segmentda. Ayni damda bizda Samsung A54 5G 8 ga 128 talik ikkita bor, mana ikkita A54 5G. Narxlari esa $175 ga $179. Ikkalasi ham 8 ga 128 talik ideal holatda. 256 xotira $70 evaziga Itel A70 operativga 8 GB 3+5 GB RAM. A55 $245 ga yangida bironta nuqtasi yo'q, haqiqiy tiniq A+ variantda. iPhone 14 modellarimiz bugun 1 emas, 2 emas, 3 ta, 4 talab kelgan iPhone 12 modellarimiz. iPhone 12 64 90 dan baland $275. U degandagi chegirmalar $845 gacha bor. Hattoki 512 talik 99% lari bor. iPhone 1 ni 64 90 dan baland $235 ga, korobka hujjatlari katta korobkada bu eng originali bo'ladi. iPhone 13 Pro Max ni 256 xotiralisi $447 evaziga. iPhone 11 ni $195 ga batareykasi usulinli qo'yilgan moshni varianti. iPhone XS ni $175 evaziga qora rangi. Xudo xolasa bu tovarlar hammasi yangilik tovarlar. $255 ga 64 96% li iPhone 12. iPhone 7 ni 256 xotiralisi $70 ga, holatda petno joylari bor, lekin narx arzon. $90 ga Samsung M32 A32 dan ko'ra kuchli va ishlashlari plavniy. $129 ga S10 ni A- holati. Aynan bugun S20 Ultra smartfonlarini A- segmentda $235 dan tortib 255 gacha bor. A+ dan hech qayerda qolishmaydi. O'zi A+ holatda O'zbekistonda ozgina ishlaganligi bois bu smartfonlar narxi chegirmaga tushgan va bu smartfonlarimizni xudo xolasa hammasini katta kafolat bilan O'zbekiston bo'yicha bepul yetkazib beramiz. Bu smartfon $269 evaziga, $369 evaziga S23 kompaktni, elegantni 8 ga 256 li
$160 evaziga A82 ni A- segmentdagi varianti. $153 evaziga Honor X9A ekranlari OLED, sindirib bo'lmas darajada kuchli bo'lgan, jozibali uslubga ega bo'lgan premium smartfon. Budjet segmentdagi iPhone'lar, Samsung'lar nihoyatda ko'p. iPhone'da yorqin sariq ranglari. Xudo xolasa bu smartfonlarni batafsil sizlarga iltimos qilaman. Telegramga o'tinglar. Telegramda har bir smartfonda alohida video qilib, narxlari, xususiyatlari, xarakterlari hammasi haqida batafsil ma'lumot berib o'tildi. Bu hammasi sizlar uchun. Bizda har kuni mijozlar uchun qayg'uramiz va ularga qulaylik ulash uchun ertaga-kech harakatdamiz. Va bu smartfonlarni malakali xodimlarimiz tekshirib olishadi, tekshirib berishadi, tekshirib olasiz va 100% baraka topasiz. Bizni ijtimoiy tarmoqlar orqali kuzatib borishlaringizni so'rab qolgan holatda videoni yakunlaymiz va xudo xolasa katta partiya tovarimiz kelgan. Bular hammasini ochib ulgutib bo'lmadi. Hozir do'konni ham ochishimiz kerak. Do'kon ochishda ham payt bo'lib qoldi. Bizni kuzatishda davom etinglar. E'tiborlaringiz uchun rahmat. O'zbekka boshladik.